Ahmadboy ishi bo'yicha jabrlanuvchilarga yetkazilgan zararni qisman qoplab berish boshlandi. Bu haqda 28-yanvar kuni Majburiy ijro byurosining Toshkent viloyati boshqarmasida ommaviy axborot vositalari vakillari uchun o'tkazilgan matbuot anjumanida ma'lum qilindi. Mazkur jinoyat ishi doirasida 11700 nafar jabrlanuvchiga umumiy hisobda 418 milliard 293 million 345 ming so'm zarar yetkazilgani aniqlangan. Xalq orasida Ahmadboy nomi bilan tanilgan Ahmad Tursun Boyev va boshqalarga oid jinoyat ishi yuzasidan dastlabki tergov davrida xatlangan ko'chmas mulk, avtotransport va zargarlik buyumlari sotuvga qo'yilgan. Sud qarorida sotuvdan tushgan pullarni jabrlanuvchilarga teng miqdorda taqsimlash belgilangan. 28-yanvardan boshlab Majburiy ijro byurosining Toshkent viloyati boshqarmasi sotuvdan tushgan pullarni jabrlanuvchilarning plastik kartochkalariga o'tkazib bera boshlagan. Byuroning Toshkent viloyat boshqarmasi ish yurituviga Tursunbayev va uning sheriklariga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi doirasida 11700 nafar fuqaro foydasiga Ahmadboy nomi bilan mashhur bo'lgan Tursunbayev va uning sheriklaridan jami 418 milliard so'mdan ortiqroq mablag' undirish to'g'risidagi ijro hujjatlari bo'yicha majburiy ijro harakatlari amalga oshirilgan. Xususan, Tursunbayev va uning sheriklaridan umumiy miqdorda xatlangan 26 milliard 708 million so'm pul mablag'lari, 12 million 580 mingdan oshiroq AQSh dollari boshqarmaning tegishli depozit hisob raqamiga to'liq ushbu pul mablag'lari o'tkazilishi hozirda ta'minlandi. Shu bilan birgalikda mazkur ish doirasida 29 turdagi ko'chmas mulklar, 8 turdagi avtotransport vositalari hamda zargarlik buyumlari bizning davlat ijrochilarimizdan tuzilgan guruh tomonidan ushbu mol-mulklar birma-bir xatlanib, tegishli mutaxassislar jalb qilindi. Hozirda ushbu mulklarni baholatish va realizatsiya qilish ishlari amalga oshirilmoqda. 11700 nafar fuqaroning ichida keksalar bor, nogironlar bor, yurtimizni uzoq hududlardan kelayotgan fuqarolar bor. Ushbu fuqarolarga qulaylik yaratish maqsadida plastik kartalarni banklar bilan kelishgan holda tekinga ochib berish masalasini ko'targan edik. E'lonlarimizdan keyin 4000 dan oshiq fuqarolar boshqarmamizga murojaat qildi. Ushbu fuqarolarning 1000 dan oshig'i bevosita plastik hisob raqamlari ochib berishni so'rab murojaat qilganligi sababli ushbu fuqarolarimizga tekinga plastik kartochkalar ochib berildi. 3000 dan oshiq fuqarolarimiz bizga qilgan murojaatlarda tegishli bank plastik kartochkalari mavjudligi yuzasidan qilgan murojaatlari asosida bular ushbu fuqarolarimizdan arizalar olganmiz, o'sha qaysi hisob raqamiga tushirib berish masalasida. Mazkur ish doirasida pul mablag'lari to'liq biz depozit hisob raqamimizga shakllantirganimiz sababli kecha, ya'ni 27-yanvardan boshlab pul mablag'larini tegishli tartibda chiqarishni boshladik. Undiruvchilar foydasiga. Pul mablag'lari qanaqa tartibda chiqariladi degan savol barincha 11700 ta fuqaromizni yoki ularning qarindoshlari hammani qiziqtiradigan masala. Pul mablag'lari bevosita davlat ijrochisi faoliyatini yuritadigan sud hujjatlari va boshqa organ hujjatlarini ijro etish to'g'risidagi qonunning 79-80 moddasi talablari asosida taqsimlanadi. Xususan 79 moddada undirilayotgan mablag' bir navbatdagi undiruvchilar bo'ladigan bo'lsa, ushbu fuqarolar undiruvchilar foydasiga mutanosib ravishda, ya'ni proporsional tarzda taqsimlanishi qonunchilikda belgilangan. Biz adolatni yanada mustahkamroq o'rnatish maqsadida bank bilan birgalikda maxsus dastur ishlab chiqganmiz. Ushbu dastur asosida bugungi kungacha byuro depozit hisob raqamiga yig'ilgan 146 milliard so'mdan ortiq mablag' 11700 nafar fuqaroga soddaroq qilib aytganda bergan summasiga qarab turib, mutanosib ravishda, ya'ni proporsional tarzda taqsimlandi. Bu avtomatik ravishda. Bu yerda inson faktori aralashmaydi. Agar inson faktori aralashadigan bo'lsa, bevosita dastur bu narsani qabul qilmaydi, dasturda bu narsaga yo'l qo'yilmaydi. Shu sababli kechani o'zida biz 27-yanvar kuni 100 dan oshiq fuqarolarimizga bankka tegishli o'zimizni talabnomalarimizni berib, bildirgilarimiz orqali fuqarolarga pul mablag'larini chiqarishni boshladik. Hozirgi oxirgi olingan ma'lumotga ko'ra, bugungacha 57 nafar fuqaroga ushbu pul mablag'lari bevosita plastik hisob raqamlariga borib tushdi. Bitta savol tug'ilishi mumkin. Misol uchun, bugungacha 4000 ta fuqaro murojaat qildi. Qolgan murojaat qilmadi. Lekin bu yerda qat'iy qonun prinsiplari asosida 11700 nafar fuqaroga pul mablag'i taqsimlangan. Kelgusida ushbu fuqarolarimiz murojaat qilganda ularga ham mazkur pul mablag'lari
Hozir bizning depozitimizda saqlanib turadi. Murojaat qilganda yoki o'sha plastik ochib berganimizdan keyin yoki agar plastiklar mavjud bo'lsa, bevosita pul mablag'larini tegishli o'sha undiruvchilarimizning foydasiga o'tkazib berilishini ta'minlaymiz. Yetkazilgan zarar miqdori 1700 nafar fuqaroga 418 milliarddan oshiqroq. Hozirga qadar bizda shakllangan pul mablag'i 146 milliarddan oshiqroq mablag'. Bu umumiy zararni 35%dan oshadi. Shu bilan birgalikda hozirda biz auksion savdolariga mol-mulklarni chiqarganmiz. Bundan tashqari voy ta'kidlab o'tdim 15 turdagi ko'chmas mulkini chiqarganmiz. Hali yana 14 turdagi ko'chmas mulklarni hozirda baholash ishlari amalga oshirilmoqda. Zargarlik buyumlarini bundan tashqari baholash ishlari amalga oshirilmoqda. Ularni kelgusida zargarlik buyumi tegishli o'sha ixtisoslashtirilgan savdo do'konida sotilsa, ko'chmas mulk hamda avtotransport vositalari onlayn auksion savdolarida sotiladi. Onlayn auksion savdolarida ushbu mulk qanaqa xaridorlarga qarab turib, mana xaridor o'sha qiziqishga qarab turib ushbu mol-mulk sotiladi. Misol uchun bevosita bu yerda o'sish koeffitsienti inobatga olinadi. O'shaning uchun bu holat bo'yicha hozirgi vaqtdagi qoplaydigan miqdor 35% dan oshadi. Majburiy ijro byurosining vazifasi majburiy ijro harakatlarini amalga oshirish. Ya'ni bu yerda Atursunbay va boshqa uning sheriklarini sud hukmida ko'rsatilgan sheriklarni qo'shimcha mol-mulklarini hozirda aniqlashtirish choralari amalga oshirilmoqda. Tegishli o'sha hamkorlikdagi organlar bilan, chiqishlar bilan, notarial idoralar bilan, kadastr idoralari bilan hozirda bu mol-mulklarni kelgusi vaqtda aniq hozir qanchaga sotilishi yoki qiymatini ayta olmayman. Haqiqatan hamma butun fuqarolarimizni qiziqtiradigan savol kim shu kelsa qancha olaman yoki menga qancha tushadi degan masala yoki qanaqa tartibda taqsimlanadi degan masala bo'ladi. O'shaning uchun qonunda aniq aytib qo'yibdi. Mana 79-moddada va sud hujjatlari boshqargan hujjatlarni ijro etish to'g'risida qonun 79-moddasida aniq ko'rsatib qo'yibdi. Agarda pul mablag'lari bir navbatdagi undiruvchilar, chunki 1700 nafar fuqaromiz bir navbatdagi undiruvchi hisoblanadi. Bitta navbatdagi undiruvchilar talabini qanoatlantirilmasa, qanoatlantira olmasa, ushbu pul mablag'lari undirilgan pul mablag'i mutanosib ravishda taqsimlanadi deydi. Bu sodda raqam qilib aytganda, kim qanaqa pul berganiga qarab turib, o'sha formulani shu o'sha dasturni shu darajada yaratganmizki, o'sha kim qanaqa pul berganiga qarab turib taqsimlab berildi. Majburiy ijro harakatlari davomida pul mablag'lari qaysi organda saqlanayotganligi ijro hujjatida ko'rsatilgandi. Bu 6 organda saqlangan bo'lgan. Va ijro hujjatiga tushgandan so'ng majburiy ijro harakatiga kirishni boshladik hamda o'sha 6 organga bizga tegishli talabnomalarni yubordik. Pul mablag'larini bizning hisob raqamimizga o'tkazib berish to'g'risida. Demak, pul mablag'lari o'sha dastlabki tergov organda xatlab olinib, 6 organda tashkilotda saqlangan bo'lgan. Shu vaqtgacha bu sud hukmi qanaqa chiqishini hech kim oldindan aytib bera olmaydi. Shuning uchun tergov organida saqlangan bo'lgan bu pullar va sud hukmiga ko'ra bu pullar endi taqsimlanib, undiruvchilarga taqsimlanishi ko'rsatilgandan so'ng biz tergov organlariga tegishli talabnomani berdik. Hali ushbu pul mablag'larini byuroning Toshkent viloyat boshqarmasi depozit hisob raqamiga tushirib oldik. Va hamda maxsus dastur orqali buni 11700 nafar fuqaroga taqsimlash chorasini ko'ramiz. Yana shunda qisqa qilib aytib o'tmoqchi edik. Hozir mana bugundan boshlab fuqarolarga taqsimlanish boshlandi. Qolgan bizaga 4000 hozir aytib o'tildi. 4000 dan ortiq fuqaro murojaat qildi. Hozir bu ko'rsatuvni ko'rib, misolchi fuqarolar o'zini plastikni tekshirib ko'rib, nimaga menga tushmadi? Mana murojaat qilganman, 4000 tani ichida bormang degan xabarga bo'lishi mumkin. Ularga ishontirib aytamiz, qisqa muddatlarda barcha fuqaroga, shu bizga murojaat qilgan fuqarolarga taqsim berish chorasini ko'ramiz. Bu bo'yicha ishchi guruh ishlamoqda. Tez kunlarda ham bizga murojaat qilgan fuqarolar barchasiga tushirib beriladi. Bugungi kungacha mana undirilgan pul mablag'lari 146 milliard so'mdan oshiqroq pul mablag'i bo'ladigan bo'lsa, ushbu pul mablag'lari bevosita undiruvchilarga qonunni 79-modda talablari asosida mutanosib ravishda taqsimlab beriladi. Haqiqatan hozirda yetkazilgan zararga nisbatan hozir bugungi kungacha depozitimizda shakllangan pul mablag'lari yetarli bo'lmasligi mumkin. Shu sababli ushbu pul mablag'lari mutanosib ravishda qonun talablari asosida har bitta fuqaromizga o'sha 11700 nafar sud hukmida ko'rsatilgan
fuqarolarimizga mutanosib ravishda taqsimlab beriladi. Shu bilan birgalikda kelgusida mazkur ijro doirasida xatlangan, realizatsiya qilinayotgan, shu bilan birgalikda kelgusi majburiy ijro harakatlarida aniqlanadigan mol-mulklari baholatib turib, realizatsiya qilingandan so'ng kelgusida yana qolgan pul mablag'larini ham biz maksimal darajada undiruvchilarimiz foydasiga o'sha qonun talablari asosida taqsimlab boramiz. Xususan yana bir marotaba ta'kidlayman, fuqarolarimizda hech qanaqa shubha bo'lmasligi kerak. Chunki alohida biz dastur bu yerda inson faktori aralashmagan holatda dastur ishlab chiqqanmiz. O'sha dastur asosida har bitta fuqaromiz adolatli ravishda sud hukmida ko'rsatilgan pul mablag'i miqdoridan kelib chiqqan holda mutanosib ravishda ushbu pul mablag'larini olib boradi. Bundan tashqari kelgusida mana zargarlik buyumlari bor, qolgan avtotransport vositalari bor, ko'chmas mulklar bor. Hozir buni ustida ushbu mulklarni baholash va realizatsiya qilish ustida ham majburiy ijro byurosining Toshkent viloyat boshqarmasi tomonidan juda katta hajmda ish amalga oshirilmoqda. Kelgusida yana ommaviy axborot vositalariga qo'shimcha mazkur ish doirasida ma'lumotlar taqdim etib boramiz. Ahmadboyga hamma pul bergan paytda men ham berganman, 16,5 ming berildim. Shuni bir qismi hozir tashlab berishyapti ekan. O'sha paytdagi ahvolimni endi tasavvur ham qila olmaysizlar. Ancha tushkunliklarga tushdim. Yana mana shunaqa ahvol keladigan bo'lsa, yana shunaqa insonga pul bering degansa, hayotda hech kimga bermasdim va boshqalardan ham iltimos qilardim. Hech qachon unaqa narsalarga, piramidalarga ishonmasligini hammadan so'rardim. Hammamiz umidimizni uzdik. Prezidentimizga ming rahmat. Mana boshqa yurtlarda, boshqa mamlakatlarda ham tushgan odamlar ko'rdik. Mana shu piramidalar bo'lgan ekan, hech kimnikini qaytarib berishmagan ekan. Hech qaysi yurtda. Ming rahmat bizning prezidentimizga. Mana faqatgina O'zbekistonda mana qaytyapti pullarimiz. Xudo xohlasa, uchdan bir qismini mana bugun tashlab berishdi hozir plastiklarimizga oldik. 16 yili mart oyida Ahmadboyga odamlar o'shanda borib, bir tekshirib qarasak hamma topshiryapti, o'chirt. O'sha haligi mashina bilan bankning mashinam, milisalar bilan olib ketardi. Borganimizda o'sha borib ko'rib, keyin bizlar ham qildikki, bas pul bor edi, topshirib shundan foyda olamiz deb aprel, may 2 oy oldik, iyunda uje yopildi. O'shandan keyin biz umidimizni uzdik endi, xato qilganmiz. Xato qilganmiz. Endi ahmoqchilik deydimi, o'zimcha men shunda o'ylaymanki, noto'g'ri qilganman. Shoshib qolganmiz. Endi qarichilik, pensiyaga yiqqan pullarni topshirganmiz olib borib. Bugungi kunda 3dan 1ini qaytarib berishdi. Xursandmiz. 2016 yil ko'chadan tanish-bilishlardan eshitib, shu ipoteka bankda turgan 27 million so'm pulimni olib borib berdim. Har oyda keladigan payt 23 may deydi. Bir hafta qolgan yopilib qoldi. Keyin yopilgandan keyin men bir oylik prosentini ham ola olmadim. Juda ham qattiq his qildim, xafa bo'ldim. Kimil boshimda yerim yo'q edi, bola-chaqam yo'q edi. Shu pulga yashardim. Yangi savdo vazirligida ishlayman. U paytda endi yopilib ketgan edi, fiksins turib. Ishim ham yo'q, pulim ham yo'q. Endi nima qilaman? Shokka tushdim, to'g'risi. Keyin shu bilan endi to'g'risi hamma odamlar ariza bilan hamma joyga murojaat qilayotganini eshitdim. Mana yozib murojaat qildim. Boshqa iloji yo'q. 5 yil ichida hamma yoqqa yozdim mana. Arizalarga javob keldi. Tergovlarda qatnashdim, qatga chaqirsa bordim. Hamma yerda ko'rib chiqishdi. Davlatimizga ming rahmat. Mana shu hamma arizalarni ko'rib chiqib, kompyuterlarda hammasi to'g'ri chiqdi, daftarlar, jetonlar bilan. Bo'lmasa bitta davlat ko'rishga omonat daftarcha berilmas edi. Men pulimni, umidimni uzib qo'ya qoldim o'zi. Endi bermasa kerak dedim. Bugun xursandchim chek yo'q, xudo xolasa plastikarskadan bir qismini bugun plastikarskaga tushibdi. Endi xudo xolasa qolgan ikki qismini shu qolgan mol mulklari sotilgandan keyin yana berishar ekan. Xudo xolasa olamiz pulimizni. Yana bitta Ahmadboy chiqsa, kelinglar, yana pullaringizni ko'paytirib beraman, siz ishonasizmi? Yo'q, umrimni oxirigacha yetadigan bu menga dars tanbeh bo'ldi, to'g'risi. Hech kimni tavsiya qilmayman, dushmanimga ravo ko'rmayman bu kunda, to'g'risi. Dunyoning har xil turli mamlakatlaridagi mana shu piramidaga o'xshash noqonuniy bir tuzilmalardan talofat ko'rilgan, tushilgan zararlar bo'yicha biron bir mamlakatda o'zini fuqarolariga bu pullarni qaytarib berish amaliyoti kam uchrasa kerak. O'zbekiston amaliyoti deysa, aynan mana shu aldanib qolib, bilimsizlikdanmi yo soddalikdanmi mana shu pullarni ishonib, birovni qo'liga bergan pullarini yana o'z egasiga imkon qadar qaytarib berish imkoniyatini yaratayotgan bizning mamlakatda bo'lsa kerak bu voqea. Bu yerda avvalambor fuqarolarning manfaatlarini himoya qilish turibdi. Davlat himoyasidaligi turibdi. Shu Ahmadboy bilan fuqaro o'rtasida bo'lgan oldi-berdisida bo'lgan voqealik shu darajada noqonuniy bo'lganki,
bu pullar o'z-o'zidan xuddi uning harakatlariga o'xshab noqonuniy hisoblanib, bu pullar davlat hisobiga musodara bo'lib ketishi mumkin edi. Bu pullar masalan o'sha jabrlanuvchilarga qaytish ehtimoli juda ham kam edi. Qaytmasligi ham mumkin edi, lekin davlatimiz 12 ming ga yaqin fuqarolar qiynalib, oxirgi narsasini sotib, oxirgi mol-mulkini berib, mana shu bir aldovga kirib qolganlarga imkon qadar pullarni qaytarib beringlar degan bir siyosat yurg'izib va bugun shuning bir amaldagi mahsulini ko'rib turibmiz. O'ylaymanki, Ahmadboy ishi nafaqat shu ishda jabr ko'rganlarga, balki barcha fuqarolarimizga bir saboq o'rinda o'tadi. Kelgusida shu gap moliyaviy piramidalarga a'zo bo'lib qolmaslik, bir aldanib qolmaslik yoki bo'lmasa oson yo'l bilan mo'may daromad topaman degan bir fikrlarda mana shu noqonuniy bir jarayonlarga qo'shilib qolmasliklariga bir saboq o'rinda o'tadi deb umid qilaman.